Victor Hugo, Xo'rlanganlar romani. Yepiskop Miriel, 27-chi qism. Jean Valjean, Fransiyaning bir shaharchasida kambag'al bir dehqon oilasida tug'ilgandi. U bolaligida o'qishga qatnay olmaydi. Balog'atga yetgach, u Favirolda daraxt kesuvchi bo'lib ishlay boshlaydi. Onasining ismi Janna Matiye. Otasiniki taxminimizcha katta Jean Valjean yoki Vlajan bo'lgan. Bu fransuzchada Viola Jean, mana Jean so'zining qisqartirmasi bo'lsa kerak. Jean Valjean yoshligidan o'ychan yurar, ammo qayg'uli ko'rinishga ega emasdi. Umuman olganda Jean Valjean ancha loqayt, biroq bir muncha iste'dodli ham ko'rinardi. U otasi va onasidan yetim qolgan payti hali juda yosh bir bola edi. Onasi to'lg'oq payti yaxshi parvarish bo'lmagani tufayli terlamadan vafot etadi. Biroz o'tib otasi ham daraxtdan yiqilib til tortmay jon beradi. Jean Valjean yakka yagona opasining qo'lida qolib ketadi. Opasi ham 7 o'g'il va qiz farzandlari bor beva bir ayol edi. U o'z ukasi Jeanni boqib katta qiladi. Eri tirik paytlari u ukasini ta'minlashda unchalik qiynalmagandi. Ammo eri o'lib beva qolgach ancha qiynalib qoladi. Farzandlarining eng kattasi 8 yosh, kichkinasi esa hali endi tug'ilgan bir go'dak edi. Jean Valjean 24 yoshga kirgandi. U opasiga ro'zg'or tebratishda va jiyallarini boqishda yordam bera boshlaydi. U opasining bergan non tuzini qaytarish o'z burchi ekanligini va bu burchni bo'yniga olishni o'ziga ep biladi. Bu o'zidan o'zi amalga oshib qolgan jarayon edi. Shunday qilib arzimas pullar to'lanadigan og'ir ishlarda uning yoshligi o'tib borardi. Uning bironta qiz bilan gaplashganini hech kim ko'rmagan va eshitmagandi ham. Uning sevib qolishga vaqti ham yo'q edi. Kechasi ishdan charchab kelar va jimgina oldiga qo'yilgan ovqatni yerdi. U ovqatlanarkan opchasi Janna xola uning kosasidagi go'sht parchasini yoki yog'li dumbani yoki bo'lmasa karam bargini olib o'zining farzandlaridan biriga ilinardi. Stoldagi ovqatga burni tegay deb o'sib ketgan sochlari ko'zlarini yopib turgan boshi bilan egilib olib ovqatlanarkan u opasining qilayotgan ishlarini ko'rmaslikka olar va unga xalaqit bermasdi. Valjallarning Favveroldagi kulbasidan sal narroqda, ya'ni ko'chaning qarama-qarshi tomonida Marie Claude ismli fermer ayol yashardi. Valjallarning oilasidagi bolalar doimo och bo'lishar. Ular Marie Claude xonimdan tez-tez yegulik so'rab turardilar. Bolakaylar onalari nomidan qo'shni ayoldan bir kosada sut so'rab chiqishar va sutni yo'l-yo'lakay panada yoki devor ortida talashib tortishib ichib olardilar. Sut ularning og'zidan ko'ra ko'proq ust boshlariga va yoki yerga to'kilardi. Agar buni onalari bilib qolsa, ularni qattiq jazolardi. Tez va qahrli fe'li bo'lsa-da, ancha shafqatli bo'lgan Jean Valjean opasiga bildirmay bolalar ichgan sut uchun Marie Claude xonimga pul to'lab turar va bolalar onalarining jazosidan qutulib qolardilar. Daraxt kesish mavsumida u kuniga 18 su tanga ishlardi. Keyin esa fermada o'roqchi, boshoqchi va har qanday ishlarni bajaruvchi qora ishchi bo'lib yollanardi. U qo'lidan kelgan barcha ishlarni bajarib ketaverardi. Opasi ham ishlardi. Ammo 7 bolani boqish oson emas. Yo'qchilik borgan sari shafqatsiz qo'llari bilan bu oilani qisib borardi. Bir yili kelgan qish juda og'ir va qahrli keldi. Jean Valjean ishini yo'qotdi. Oila nonsiz qolgandi. Ha, chin ma'noda bu oila bir burda nonsiz qolgan edi. Nonsiz 7 bola. Yakshanba kechalardan birida Favveroldagi cherkov maydonida joylashgan novvoyxona, ya'ni bulochnaya, ning egasi bo'lgan Maber Izabo endigina uyquga yotgandi. Shu payt u o'zining temir panjara bilan himoyalangan oynali vitrinasining qattiq zarbadan singanini eshitib, o'rnidan sapchib turadi. U o'z vaqtida yugurib kelgan va mush bilan urib sindirilgan oynadan ichkariga uzatilgan qo'lni ko'rishga ulgurgandi. Qo'l kattagina nonni olib qochgandi. Izabo ko'chaga o'g'rining orqasidan chopadi.
O'g'ri bor kuchi bilan qochib borardi. Izabo uni baribir quvib yetadi. O'g'ri nonni uloqtirib yuboradi, ammo uning qo'llari qon bo'lgandi. Bu odam Jan Valjan edi. Bu ish 1795-yilda sodir bo'lgandi. Jan Valjan kechasi Browning yashash manziliga buzib kirib o'g'irlik qilgani uchun sudga topshirilgandi. Uning yonida quroli ham bor edi. U juda yaxshi mergan bo'lib, onda-sonda barakanerlik bilan ham shug'ullanib turardi. Aynan mana shu narsalar uning zarariga ishlagandi. Brakonerlik uchun o'sha paytlarda ham ayovsiz qonunlar bor edi. Brakonerlar ham kontrabandachilar kabi qaroqchilarga yaqin shaxslar sifatida qaralardi. Brakoner o'rmonda yashaydi, kontrabandachi esa dengiz yoki tog'larda. Biroq shuni ham gap orasida qistirib o'tib ketishimiz kerakki, bunday odamlar orasida katta farq bo'ladi. Masalan, Jan Valjan kabi oddiy qishloq brakoneri va shahardagi yovuz yo'l to'sar qotil o'rtasida tasavvur qilib bo'lmas jarlik misol farq bor. Shaharlar qonxo'r odamlarni yaratadi, chunki ular aynib ketgan odamlar toifasidan paydo bo'ladilar. Tog'lar, dengiz va o'rmon esa yovvoyilarni yaratadi. Ular odamni qahrli qilib tarbiyalasa-da, lekin ulardagi insoniylik oxirigacha o'lmaydi. Jan Valjan aybdor deb topildi. Qonun moddalari bilan belgilangan tushunchalarga egadir. Bizning davrimizdagi bizga tanish bo'lgan dahshatli daqiqalar borki, bu daqiqalarda jazolovchi tizim inson atalmish zotning halokatini e'lon qiladi. Qanday mutxish bu daqiqalar. Bunday jamiyat o'zining bir gunohkor yoki xato qilib qo'ygan fikrlovchi tirik bir a'zosini o'zidan umrbod uzoqlashtiradi, rad etadi va uni xo'rlaydi. Jan Valjan 5 yillik jazo bilan katorga ishlariga hukm qilinib, kesib yuborilgan edi.